Oliy Majlis Senati Kengashining 59-yalpi majlisi o'tkazilmoqda. Yuqori palatadagi muhokamalar tafsiloti navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. Son yıllarda telekomünikasiya tarmoqlari va texnologik yutuqlar va iste'molchilarning o'zgaruvchan talablari ta'siri ostida jadallar rivojlanmoqda. Bu borada mamlakatimizda har bir sohaga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarining keng joriy etish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar amalga oshirib kelinyapti. Xususan, chekka hududlarda telekomunikatsiya tizimlarining rivojlanishi telekomunikatsiya tarmoqlariga kirish imkoniyatlarini yaratdi va internet xizmatlari narxini arzonlashtirishda ijobiy natijalarga erishish imkonini berdi. Ushbu yo'nalishdagi ishlarni takomillashtirish maqsadida Oliy Majlis Senatining navbatdagi yalpi majlisida dastlab telekommunikatsiyalar to'g'risidagi qonun ko'rib chiqildi. Telekommunikasyonlar sohasida yagona davlat siyosati amalga oshirilishini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ushbu sohadagi vakolatlari belgilab berilmoqda. Shu bilan birga Jahon savdo tashkilotiga kirish va a'zolik shartlariga muvofiq telekommunikatsiya bozorida regulyatorlar, ya'ni tartibga soluvchi organ har qanday asosiy telekommunikatsiya xizmatlarini yetkazib beruvchilardan mustaqil bo'lib, uning qarorlari barcha ishtirokchilar uchun keng va majburiy bo'lishi belgilab berilmoqda. Bundan tashqari, tadbirkorlarga telekommunikatsiya infratuzilmasi obyektlardan birgalikda foydalanishga ruxsat berilmoqda. Senatorlar shuningdek O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsman to'g'risidagi qonunni muhokama qilishdi. Mazkur qonun yangilangan konstitutsiyaga mos ravishda mamlakatimizda fuqarolarning huquq va erkinliklarining himoya qilishni to'laqonli ta'minlash va kuchaytirishni nazarda tutuvchi bir qator o'zgarishlarni o'z ichiga olgan. Xususan, Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili O'zbekiston Respublikasi prezidentiga, Oliy Majlis palatalariga va Vazirlar Mahkamasiga inson huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish yuzasidan huquqiy, tashkiliy, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa chora-tadbirlar ko'rishga qaratilgan maxsus marzalar taqdim etishi belgilanmoqda. Qonun bilan Ombudsmanning qonunchilik takliflarini qonunchilik tashabbuslari tartibida Oliy Majlis qonunchilik palatasiga kiritish huquqi joriy etilyapti. Shuningdek, qonunda jazoni ijro etish muassasalari va tergov hibsxonalari hududida Ombudsman qutisi tushunchasi kiritilib, unga ozodlikdan mahrum etilgan shaxslarning murojaat qilishning huquqiy mexanizmi belgilanmoqda. Yalpi majlisda O'zbekiston Respublikasining soliq kodeksiga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonun ko'rib chiqildi. Qonun bilan soliq kodeksiga yuqori barqarorlik reytingiga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlari uchun rag'batlantirish choralari joriy etilishini nazarda tutuvchi qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilmoqda. Kodeksga tadbirkorlik subyektlarining barqarorlik reytingi tushunchasi kiritilmoqda. To'rt toifadagi barqarorlik reytingi joriy etish mexanizmi ishlab chiqilgan. Birinchi, yuqori barqarorlik reytingida uchta toifadagi tadbirkorlik subyektlariga ularni rag'batlantirish masalasida qator yengilliklar beriladi. Xususan, qonun talablariga to'liq rioya etgan holda faoliyat yuritsa, ularda soliq tekshiruvlari o'tkazilmasligi hamda qo'shimcha qiymat solig'idan yuzaga keladigan farqni qaytarish muddatlarini bir kun muddatga etib belgilanishi. Qolaversa, mana shu A toifadagi va undan yuqori bo'lgan toifadagi tadbirkorlik subyektlariga qo'shimcha qiymat solig'idan tashqari barcha soliq to'lovlarini 3 kun muddatda qaytarib berish bo'yicha muhim normalar belgilanmoqda. Senatorlar O'zbekiston Respublikasi Soliq kodeksining 483 moddasiga ipakchilik tarmog'ini yanada rivojlantirishga qaratilgan qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonunni ko'rib chiqdilar. 2023 yil 1 yanvardan 2026 yil 1 yanvarga qadar bo'lgan davrda jismoniy shaxslarning urush uy sharoitida tirik pilla yetishtirish, kasanachilik faoliyatda olinadigan daromadlari jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'idan ozod qilinishi. Pilla yetishtiruvchi yuridik shaxslarning uy sharoitida tirik pilla yetishtiruvchi kasanachilar mehnatiga haq to'lashga yo'naltiriladigan mablag'lari hamda bo'shagan mablag'larni kasanachilarni moddiy lag'batlantirishga yo'naltirilishi sharti bilan ijtimoiy soliqdan ozod qilinishi. Pilla yetishtirish sohasida ozuqa bazasi sifatida foydalanadigan tutzorlar bilan band bo'lgan yer uchastkalari uchun yer solig'i xalq deputatlari tuman, shahar kengashlari belgilangan soliq stavkalariga nisbatan 0,1 koeffitsient qo'llanilgan holda hisoblab chiqilishi mana shu qonun bilan belgilanmoqda. Senatning 59-yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining soliq hamda bojxona kodekslariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun ko'rib chiqildi. Qonun bilan tezkor qidiruv tadbirlari tizimlarining texnik vositalarini respublika hududiga olib kirishda telekommunikatsiyalar operatorlariga soliq va bojxona imtiyozlari berilyapti. Maxsus vakolatli davlat organi tomonidan tezkor qidiruv faoliyati bilan bog'liq bo'lgan texnik vositalar respublika hududiga olib kirilgan vaqtda ular aksiz solig'i obyekti hisoblanmasligi, ya'ni aksiz solig'iga tortilmasligi belgilab qo'yiladi. Maxsus davlat vakolatli organ tomonidan tezkor qidiruv faoliyati bilan bog'liq bo'lgan texnik vositalar olib kiriladigan bo'lsa,
demek bu boşdan ozod qilinishi ko'zlatilyapti. Senatning navbatdagi yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga yer uchastkalaridan samarali foydalanish sohasidagi huquqbuzarliklarning oldini olish mexanizmlarini takomillashtirishga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun muhokama qilindi. Yer to'g'risidagi qonunchilik hujjatlari talablarini buzganlik bilan bog'liq qilmishlar uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik choralari kuchaytirilmoqda. Jinoyat protsessual kodeksida yer uchastkalarini o'z boshimchalik bilan egallab olish bilan bog'liq jinoyatlar prokuratura organlarının tergovga taalluqli ekanligi belgilanmoqda. İqtisodiy va fuqarolik protsessual kodekslari sudlarda o'zboshimchalik bilan egallangan davlat egalligidagi yer uchastkalarini qaytarish hamda noqonuniy qurilmalarni buzishga oid ishlarni ko'rib chiqish alohida tartibini belgilovchi alohida boblar bilan to'ldirilmoqda. Mahalliy davlat ijro organlari fuqarolik va iqtisodiy sudlarda yer to'g'risidagi qonun buzilishi bilan bog'liq ariza kiritishda davlat bojidan ozod etilishi belgilanmoqda. Oliy Majlis Senatining 59-yalpi majlisi 24 oktyabr kuni o'z ishini davom ettiradi.